O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining 2023 yil 30-oktyabrdagi ko'rsatmasiga asosan barcha vazirlik va idoralarda biz bir bo'lsak yagona xalqimiz, birlashsak vatanimiz g'oyasi asosida ma'naviyat marafoni loyihasi o'tkazilishi, loyiha doirasida 3 avlod uchrashuvlarini tashkil etish belgilangan. Shu munosabat bilan joriy yilning 10-noyabr kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasida ichki ishlar organlarida xizmat qilib kelayotgan yosh xodimlar, ta'lim muassasasi o'quvchilari hamda ichki ishlar organlarida samarali mehnat qilib, hozirda nafaqa yashini surayotgan faxriy xodimlar ishtirokida kasbim hayotim mazmuni mavzusida 3 avlod uchrashuvi tashkil etildi. O'zaro ishonch va samimiylik asosida bo'lib o'tgan yig'ilishda faxriylarning sohada ustoz-shogird an'analarini yanada rivojlantirish borasidagi taklif va fikr-mulohazalari eshitildi. Shundan so'ng o'z xizmat vazifalariga sidqidildan yondashib, hamkasblarga alohida o'rnak bo'lib kelayotgan, shuningdek, yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishda o'zining munosib hissasini qo'shib, o'qishi davomida yuqori natijalarga erishib kelayotgan yosh xodim va o'quvchilar boshqarma rahbariyati tomonidan tashakkurnoma va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Yosh xodimlarning ijtimoiy hayotdagi faolliklarini oshirish va har tomonlama qo'llab-quvvatlash hamda ma'naviy axloqiy saviyasini oshirish borasidagi tadbirlar davom ettirilmoqda.